Dunyoni men ko'rmagan jabri jafosi, dardi balosi qolmadi. Qazo sandig'ida sizdan judo bo'lgan edim. Baxt visol sandig'ida qaytib keldim. Endi o'lsam armonim yo'q. Olaman. Bugun biz G'uzor tumani Qovchin mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Ko'rib turganingizdek, biz bugun Tohir Zuhro xiyobonidan tasvirga olish ishlarini boshladik. Bu manzil aynan bevosita tabiiy gaz ta'minoti bilan ta'minlangan aholi, shu bilan birgalikda xalq orasida aynan Sevishganlar xiyoboni va Tohir Zuhroning ramziy ma'nodagi qabri bor deyiladi. Shuning uchun biz bevosita tabiiy gaz ta'minoti borasida suhbat qilamiz va aynan mana shu Sevishganlar xiyoboni haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz. Otmagay tong bog'aras ming xiromat bo'lmasa. Bulbuli shaydolari gul shandan bo'lmasa. Gaz yomon emas. Nolinga aytgan joyimiz yo'q. Puliga chidasangiz bo'ldi. Mahalla gazini biror marta chaqirdingizmi uyga? Bu kishini o'sha kuni tilpama ko'rsatmay qoldi bu. Undan keyin chaqirtirdi, keldi, ko'rib berib, sozlab berib ketdi. Mahalla gazchisini taniysizmi? Gazichimmi? Ha. Ha, Dilmurod hozir urushayot edim-da. Nima urushdingiz? Endi bu kishiga ko'p tiyishamanda. O'zimda qanday bo'lib qolganda. Gaz lip etib yonadimi birdan? Yaxshi yomon. Yaxshi. Yomon bo'lsa men hech kimda yemayman. Bola chaqa bilan mazza qilib issiqqina biz yashab. Tohir Zuhra biz uchun juda qadimiy joy, bilasiz. Maktabda ishlaganman, o'quvchilar bilan shuni gullariga, hammasiga oziqalar solib, har 3 kunda xabar olib, shu gullarni o'sishiga katta bir xizmat qo'shganmiz. Sevgi bormi shunda? Ha. Siz ham xo'jayingiz bilan sevishib turmush qurgansiz bo'lmasa. Ya, albatta. Bu yerga respublika bo'yicha kelin kuyovlar ziyoratga kelishadi. Hayotda sevgi muhabbat bormi endi? O'zimda hayotimda Bovam bilan sevishib turmush qurgansiz. Albatta, yurangiz jizillamasa unga muhabbat beriladi. Juda juda issiq, menga shunday mehrli ko'rinyapti. Aytib keting endi. Men Otabekman. Tashvishchi bolam. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Bu tez uylanding bunga. Bunga ayting. Uylangan yo'qman. Yo'q, ayting. Ayting shunday deng. Shu o'g'limga amin, soliha qiz uchrasin. Amin. Izzatini, hurmatini joyiga qo'yadigan, eshikdan darvozadan kirib kelganda kulib tabassum bilan qarshi oladigan qiz uchrasin. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston, jonim to'shay soyangga, seningdek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Rimni alishmasman biyda poyangga. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin, yoxud bilman yoki sodda kasman men, Parijning eng go'zal restoranlarin, bitta o'zbek tandiriga alishmasman men.